ikki ulug' daryo. Anu bilan sir mehridan suv ichib yashnagan bo'ston. Tamaddun uchog'i, tafakkur yurti. Bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Uning tarixidan so'ylar hikoya, bu qadim diyorning har gard tuprog'i. Qadimdan bu yurtda yashnadi san'at, san'atda aks etdi aql chirog'i. Beshigida ko'z ochdi zardusht, Avesta bog'idan so'z sochdi zardusht. Odamzod, qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'g'it mudom qutlug'dir, har biri ezgulik uchun urug'dir. Chiqar yoqlardan kun botar tomon qo'ng'irog'im chalib yo'l oldi karvon buyuk ipak yo'lida birlashdi jahon g'arb sharqda sharq g'arbda bo'ldi namoyon bu yo'lning shiori hamkorlik edi murodu maqsadi do'st yorlik edi Abu Nasr Iroq, Xorazmiy zehnim, Farobiy hikmatim beshigi shu yurt. Farg'oniy, Beruniy, donishmand Sino qoldirgan merosning eshigi shu yurt. Kitob al-musiqa, al-qonun fit-tib, kitoblarni nuri shundan taraldi. Ilk nota chizig'i, al-jabr ilmi, birinchi globus shunda yaraldi. Dunyoda nur va tun jangi bor edi. Yana gulxanlarda kitoblar yondi, yana zulmat aro qoldi tafakkur. Zaminda adolat o'rnatmoq uchun keldi soh qiron Muzaffar Timur. Jaholat lashkarin tormor etdim, sharqdagi ilk qomus tuzukni bitdi. Aytdim, qudratimdir faqat adolat, adolat bor joyda yashnar mamlakat. Temurxon naslidan Sultan Ulug'bek Ki olam ko'rmadi Sultan Anindek To hanuz moziyning kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik Ishq sirin ochgani keldi Navoiy Ishq bilan olamni bildi Navoiy Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin Ikki jahon demaki jon bo'lmasin Bobolar orzusi ozodlik edi Ozodlik keltirar obodlik edi Insonni hur qilib yaratgandir haq Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Yangi davr ochib keldi istiqlol. Ko'rindi borlagan buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod. Ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda Bobolar hikmati nuri ko'ringan Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda
yurt boshi yuragin qo'rib ko'ringay. Zamonlar o'tajak, quyun singari necha yulduz so'nib tamom yetajak. Toki O'zbekiston ozod va obod, bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Dünyanı çarladım, bağrını açıp Samarkand, mazinin kadim anası. Registan bağrıda izgulik saçıp, paralar cahayge şart taranası. Bu akşam dültular saftu navaya, bu akşam yengregey muhabbet sazı. Bu akşam paralgay, yetti iklimnin tinchlikka chorlagan san'at ovozi. Qalbini dunyoga ochgan o'zbekning mehridan yashnagan yurtga marhabo. Marhabo, mehmondo'st O'zbekistonga, tinchlik deb yashagan yurtga marhabo. Buzur, bu haqiqatdan ham ajoyib. Butun dunyoga ko'rsatish O'zbekistonni bu juda-juda zo'r qilingan. Xalqlar uchun zo'r bo'ladi. Salom, rahmat. Biz uchida mappingni ko'rdik. Bu juda ham chiroyli, ajoyib, baxtliman. Biz juda hayratdamiz. Bu fantastik darajada. Bu juda-juda go'zal, g'aroyib. Uchida mapping show juda ajoyib. Bunday tomoshani hali hech ham ko'rmaganman. Tasvirlarning hajmi hayratlanarli, juda ham chiroyli. Я видела подобные световые шоу, да, в Лионе, допустим, но по масштабности они сравниться с сегодняшним не могут, это точно. Мен Британияда бу кабы гузалликни кормаганман. За короткое время всю историю Самарканда, Узбекистана, это вот здорово. Это шоу, это, ну, действительно очень-очень красиво. Спасибо вам большое. Ждем тасырландык, хутта музявивр маскинге чыгып калганымызда, шунака Самарканда, Узбекистанда юртта туулганымдан жүдө эле фахрланаман. Мен алган тасвирлеримди Буюк Британиядагы барча таанышларымга көрсөтөмөн. Бу шаһардын доорогун ёяман. И современность, и традиция, и история сошлись в какой-то определенной точке, и это все очень впечатлило. Учида мэппинг жуда хайратланарли. Унда Самарканд тарыхы хамда маданияты хакыда жуда көплөп маалыматтар берилген. Біз Яңғы Зеландиядағы үчді мэппинг шоусы ең зор деп ойлардық. Лекін бұнысы хаммасыдан ашып түшті. Супер 3D presentation! Amazing! Fantastic! Fantastic! Great! Мен үшін үчді мэппинг шоу фантастик дәрежеде. Рәңбарәңлігі ғарайып, маза қылып томаша қылдым. Шоу қайратки солиш дәрежесті жүді гузәл ва сехірлі. Үчді шоуыны көріп, тұғырысы лол қалдым. Жүді хан тасырчан. It was mesmerizing. Bu yerda bo'lishning o'zi bir mukofot. Bundan juda xursandmiz. Rahmat senga Samarqand. Thank you so much Samarqand. Thank you Sarktaronalari. Rahmat.